qadriyatlarimiz bebaho boyligimiz respublika oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi tomonidan mahalla xotin qizlar faollari uchun joylarda ana shu mavzuda o'quv seminarlari tashkil etilib milliy qadriyatlarimizni tarannum etishga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar ham o'tkazilmoqda jarayonlarni bevosita kuzatgan muxbirimiz xabar beradi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash milliy qadriyatlarni keng targ'ib etish maqsadida samarqand shahridagi yangi hayot mahallasida o'tkazilgan tadbirda respublika oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi raisi o'rinbosari ra'no turdibayeva ishtirok etdi tadbirda momolarimiz va onalarimizdan bizgacha o'tib kelayotgan qadriyatlar namoyish qilindi o'ziga xos tarzda yasalgan chodir va uning atrofidagi kitobxonlik kelin salomu alyorlar laparlar ijrosi sochlariga momolari jamalak o'riyotgan qizlar kurash tushayotgan sportchilar marosimi chimildiq atrofidagi urf odatlar milliy libos va hunarmandchilik namunalari tadbir ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi samarqand viloyatidagi bir ming bir yuz yigirma oltita mahalla fuqarolar yig'inlarining barchasida mana bunday tadbirlar o'tkazilyapti bunda unutilib ketilayotgan xalq og'zaki ijodi namunalari o'sha milliy kurash ota bobolarimizning bolalarga aytayotgan ertaklari yoki bo'lmasam hunarmandchilik xalq amaliy san'ati asarlari namoyish etilyapti shu bilan birgalikda har bir mahallada ayollar tomonidan bog' yaratilyapti onalar bog'i yoki kichkina bo'lgan hududlarda o'smalar va gul rayhonlar ekilyapti biz ularga qarab singiljon ekaver rayhonlaringni egasi bor yurtning ertasi bordir degan gapni takror aytgan holda bunday qadriyatlarimiz tiklanayotganligidan milliy o'zligimizga qaytganligimizdan xursandligimizni mana shu tadbirlarda shukronalik bilan ifoda etmoqdamiz ma'naviy ma'rifiy tadbirda so'zga chiqqanlar mahallalarda ish boshlagan xotin qizlar faoli oldidagi ustuvor vazifalar ular tomonidan yoshlarimizni o'zbekona milliy qadriyatlar ruhida tarbiyalash borasida amalga oshiriladigan ishlar mahallalardagi xotin qizlar balansini shakllantirish ularning muammo va takliflarini real o'rganish hamda hal etish ayollar bandligini ta'minlash tadbirkorlik qobiliyatlari va tashabbuslarini qo'llab quvvatlash borasidagi masalalarga alohida to'xtalishdi shundan so'ng tadbir ishtirokchilari son, yangi hayot mahallasida tashkil etilgan onalar bog'iga ko'chat o'tkazishdi. qadriyatlarimiz bebaho boyligimiz ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning navbatdagi manzili samarqand tumanidagi jo'yi chuqur mahallasi bu yerda ham ushbu tumanda istiqomat qiluvchi onajonlar tomonidan o'zbekona milliy urf odatlarimiz namoyish etilmoqda xususan milliy taomlar ko'rgazmasi milliy liboslar ko'rgazmasi shuningdek sportchilarning yosh qizaloqlarning o'zbekona milliy xalq o'yinlarining namoyishlarini ham guvohi bo'lishingiz mumkin avloddan avlodga o'tib kelayotgan milliy qadriyatlarimizni yetkazadigan insonlar hali bor biz uni yoshlarga yetkazamiz bunda biz ayollar hammamiz oyoqqa turganmiz chunki mamlakatimizda ayollarga yaratilayotgan imkoniyatlar juda ham keng bugungi kunda ayollar bundan xursand qayerga bormaylik juda ham vaqt buni qarshi olishyapti şey va yoshlarni har biriga ushbu an'analarni yetkazib berishda işte, hammasi jonbozlik ko'rsatishyapti şey tadbir ishtirokchilarining keyingi manzili payariq tumani bo'ldi mahallalarda faoliyat boshlayotgan xotin qizlar faollari uchun xotin qizlar balansini shakllantirish mavzusidagi seminarda payariq qo'shobod ishtixon va oqdaryo tumanlaridan ikki yuz nafardan ortiq mahalla xotin qizlar faollari ishtirok etib unda xotin qizlar faollari ishini to'g'ri tashkil etish xotin qizlar balansini shakllantirish mahallalardagi ayollar va xotin qizlar bilan ishlash tizimini yo'lga qo'yishning o'ziga xos xususiyatlari bo'yicha tegishli ma'lumotlar berildi albatta bugun xotin qizlar bilan ishlash uchun joriy etilayotgan yangicha tizim oilalarda muqaddas qadriyatlarni mustahkamlash jamiyatda xotin qizlar mavqeini oshirish va har bir xotin qizning hayotdan rozi bo'lib yashashi amalda inson qadri ulug'ligi ta'minlanishiga xizmat qiladi bu boradagi tadbirlar viloyat bo'ylab davom etmoqda